Assalomu alaykum, aziz YouTube kuzatuvchilari. Sog'misizlar, omonmisizlar, aziz do'stlar. Sizlar ko'rib turganimdan xursandman. Bugun bizlar dam olish kuni, ya'ni yakshanba, и bizlar 5-qismimiz chiqadi. Inshaalloh bugun ustalarimiz ishlab turibdilar, xudo xohlasa hozir azon soat 8 10:38 dan xudo xohlasa. Aziz do'stlar, rahmat. Просмотр, лайк. Молодец, rahmat от души поддержка qilganingiz uchun, qo'llab-quvvatlaganingizlar uchun hammaga rahmat от души, bolalar. Asa bizlarga ko'rishsa omadinglar. Man sizlarga xudo xohlasa nelarganini ko'rsataman. Bugun 5-kun и 5-qism. Yana aziz do'stlar, boshlaylik. Assalomu alaykum. Yana Assalomu alaykum, Mustafa. Sek, rahmat siz. Marhaba, kim sotyapti? Tabiat. Siz olmash. Chichi. Xaridorim kelaxir, manim yor vafodorim kelaxir, mana suratli dildorim. Молодец. Sakala. Ho ho ho, ağzını yemedi. Ete. Muntazirman benihoyat, kecha kunduz ishlar kelar siroyat, na pulga aylasang lutf inoyat. Hozir yotib kelin keldilar. Habibim, munisim, yorim kelaxir. He, hozir ichalaman. Assalomu alaykum. He. Quloq solgin so'zimga, nozli dilbar, ayolda surati yardan munavvar, muhabbatdan. Yine. Yuvan taraf ham chiqardilar, xudo xohlasa yana. Mani turki kamandorim kelaxir. Pomidor yozib, qaranglar, chiqib turibdi. Ay, ajoyib nozanindir sen zamanda, ayolin joyidi jismara jonda, quyun yangli kezib chiqdim makonda, seningdek ko'rmadim bir.